Nimaga jimsiz? Gapiring. Nimaga javob bera olmayapsiz? Shohrux aka, men siz uchun uyga qaytaman deyapman. Uyga. Sizni yoningizga qaytaymi? Samira. Sana savoling mantiqsiz. Axir hammasini bilasan-ku. Nima, siz bu bilan seni yoqtirmayman demoqchimisiz? Axir meni yaxshi ko'rasiz-ku. Buni ko'zlaringizdan ko'rib turibman. Yoningizdan har o'tganimda ko'zingiz ko'zimga tushganida yuragingizni dukurlashi axir mengacha eshitiladi, Shohrux aka. Yana jimsiz. Axir sevgimiz uchun kurashishimiz kerak. Keling, yana Samarqandga qochib ketamiz. O'sha yerda baxtli yashaymiz. Nima dedingiz? Men hammasiga